Kallang ko'p gapirmanglar. Ha, ya, qanisiz? Kallardan gapirmanglar. Man Toshkent Xoltonga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta tepakal odam turibdi. Kalaka. O, kalaka qilma mani. Men senga yosh bolamman, kalaka qilasan. Nimaga kalaka qilyapsan mani? 10 halkal bekamagan kal. Kechirasiz. Alisher Uzoqov deb o'ylayman sizni. Man Zidanman. Zayniddin Zidanman. Onang nimagirlar. Bosh atrofi soch. Hozir. Assalomu alaykum. Keling. Beuzr, sizda yo'q ekan. Nima yo'q ekan? Soch olaman pulga. Kal ekansiz-ku. Ay, qara, manda ham o'sadi. O'sadi, lekin soch o'smaydi.